Yo bayramdan oldin borib qolsangiz, taksist mana shunday qilib turgan bo'ladi. Dublyokani qalinidan kiyib, perivalga qor yog'di, buni davri keldi. Mana shunday turadi. Ko'rgan odam stenkani xo'jayini mana shu bo'lsa kerak. Odam qidirish yo'q, o'zingiz borasiz. Aka, Andijonga ketmaysiz mabodo? Ya'ni nos qilganlar. Nima edi? Aka, shalik og'aynim bilan ketmoqchi edik bayramga, uyga yetib olaylik deb. O'shanga bir bo'sh bo'lsa mashinangiz olib ketsangiz, aka, desa, necha kishisanlar? 2 kishimiz aka, o'rtog'im bilan 2 kishimiz. 4 kishi bo'lib keyin yuraman deydi.